Assalomu alaykum. Demak, bugun sizlar bilan oqsil sintezi haqida gaplashamiz. O'tgan darsimizda biz RNK sintezi, RNK hosil bo'lish ketma-ketligi haqida gaplashgan edik. O'sha joyda ayrim ma'lumotlar qolib ketgan ekan, o'sha ma'lumotlarni avval berib olaman va undan keyin oqsil sintezi mavzusiga kirib ketamiz. Xo'p, bizda o'tgan mavzuga aloqador ayrim ma'lumotlardan bittasi bu terminatsiya. Terminatsiya degani, demak, jarayonda nima to'xtashi. Hop, iRNK sintezida terminatsiya bosqichi bo'ladi, ya'ni yetarlicha uzunlikka yetgandan so'ng iRNKmiz uzilishi kerak. Misol, mana 1000 ta oqsildan iborat bo'lgan, 1000 ta aminokislotadan iborat bo'lgan oqsil sintezlanishi kerak bo'lsa, demak, nukleotidlar soni bizda taxminan 3000 bitta bo'lishi kerak degan nukleotidlar soni. Shuncha nukleotid bo'lgandan keyin DNKni yana u tomonigacha o'qib ketavermasam, 3,5 mingta, 4,5 mingta yoki 5 mingta nukleotid ma'lum bir chegaraga yetgandan keyin nima qilish kerak? Kesish kerak bo'ladi. O'sha kesish jarayoni terminatsiya deyiladi. Terminatsiya ikki xil bo'ladi. Demak, u haqda qisqacha to'xtalganmiz. RHO oqsili qatnashadigan bo'lsa, buni RHO-li terminatsiya deyiladi. Misol, mana DNK sintezi, RNK sintezi ketayotgan bo'lsa, mana RNK polimeraza ikkinchi turi aytaylik, RNK sintezini bizga amalga oshirib beryapti. Mana shu RNK sintezi to'xtash nuqtasiga yetganda, bizdagi mana bu RHO oqsili, mana shu oqsil kelib, mana bu RNK polimeraza, demak bu nima ekan? RNK polimerazaga kelib ta'sir o'tkazadi va buni zanjirdan tashqariga chiqarib tashlaydi. Zanjirdan tashqariga chiqarib tashlagandan so'ng, demak, mana bu joyda u DNKni, demak, kodlangan zanjirdan tashqariga chiqib ketganligi uchun o'z-o'zidan mana bu iRNK hosil bo'layotgan iRNK sintezi ham nima bo'ladi? To'xtaydi. Va bu zanjir erkin holatda DNKligindan, RNK polimerazdan uzilib tashqariga chiqib ketadi. Demak, bu RHO oqsili qatnashgan varianti hisoblanadi. Keyingisi, yana bitta varianti bor, RHO oqsilisiz varianti bor. Bunda, demak, bizda DNKni, demak, mana bu DNKni zanjiri bo'ladigan bo'lsa, DNK zanjirida, demak, mana bu ketma-ketlik uchrab turadi. Demak, aytaylik, mana G, C, G, G. Mana G, C, G, G. Orada qanaqadir kodlar bor va xuddi shuni aytaylik, aks varianti bor. C, G, C, C. Mana shu ikkalasi o'rtasida bir-biriga bog'lanuvchanlik juda ham yuqori bo'lgandan yuqori holatda bo'lganligi uchun bu zanjir mana bu ko'rinishga kelib oladi. Natijada nima bo'ldi? Hop, aytaylik, buklanish jarayonida mana bu joyda turgan guanin, sitozin, guanin bu tarafta turibdi, mana guanin. Hop, buni qarama-qarshi tarafida bo'lsa, aytaylik, mana sitozin, sitozin, guanin, sitozin. Mana shu ikkalalari o'rtasida bog'lanish paydo bo'lgandan keyin DNKni xuddiki ipini nima qildik? Ozgina buklab qo'ydik. Mana shu holat bu to'g'nog'ichsimon holat deyiladi. To'g'nog'ichsimon holatga kirib qolgandan keyin DNK zanjiri RNK polimeraza, mana bu RNK polimeraza harakatlanib mana shu nuqtaga yetgandan so'ng, o'z-o'zidan mana bu joyda sintezlangan iRNK sintezi to'xtaydi. iRNK sintezi to'xtab qoladi. Bu jarayonda mana bu RHO oqsili qatnashmaganligi uchun, bu DNKdagi o'zidagi o'zgarish bo'lganligi uchun maxsus fermentlar tufayli, shuning uchun buni RHO-siz variant deb ataymiz. Mana shu ikkala tur faqat prokaryotlarda uchraydi. Demak, prokaryotlardagi terminatsiya shu ikkalasidan nima iborat bo'ladi. Endi eukaryotlardagi terminatsiya bo'lsa boshqacharoq. Eukaryotlardagi terminatsiya kodlarga bog'liq. Misol, mana aytaylik, mana yoyilgan DNK zanjiri bo'lsa, yoyilgan DNK zanjirida mana RNK polimeraza harakatlanib o'qib ketyaptida, nima iRNK paydo bo'lyapti unga qarama-qarshi holatda. Xo'p, zanjir oxiri yakunlanish zanjir da mana bu kod paydo bo'lishi bilan tasavvur qilamiz, nima A, U, A. Demak, ikkita A, bitta U, uchta A.
Mana shu kod paydo bo'lishi bilan bu kodni biz polyadenilatsiya kodi deb ataymiz. Polyadenilatsiya kodi paydo bo'lishi bilan maxsus fermentlar faollashib, mana bu iRNKni, mana bu iRNK polimerazalar nima qiladi? Uzib tashlaydi. Nima uchun desa, chunki mana bu polyadenilatsiya, polya signali edi. Agar iRNKni mana bu 5 uchi bo'ladigan bo'lsa, mana bu nima? 3 uchi bo'ladi. Biz iRNKni, ya'ni transkripsiyadan keyingi jarayonlar mavzusida gaplashgandik. Mana bu tomonda capping degan jarayon bo'lish kerak. Capping bu tomonda nima? Polyadenilatsiya bo'lish kerak. Ya'ni adenin dum ulanish kerak edi. Mana shu kod paydo bo'lishi bilan iRNKda demak bu bo'ldi, iRNK tugadi. Endi bundan buyog'iga nima? Sen menga polyadenin dumini ulashing kerak degan ma'nodagi signal ekan mana shu kod. Shu kod paydo bo'lishi bilan demak eukaryotlarda eslab qolamiz, ya'ni bizda iRNK sintezi to'xtaydi. Demak bu iRNK sintezidagi terminatsiya jarayoni. Birinchi mana RHO-li va RHO-siz variantlar bular prokaryotlarda. Mana bu varianti esa demak 2ta A, 1ta U, 3ta A varianti bo'lsa bu nima? Insonlarda, ya'ni eukaryotlarda, bu ikkalasi prokaryotlarda, bu esa eukaryotlardagi terminatsiya edi. Keyingi gaplashadigan nuqtamiz demak genetik kod. Genetik kod nima degani? Inson tanasida DNKlar bor. Biz bunu birinchi darsimizda gaplashganmiz. Bizi tanamizda mana shu holatga kelishi, demak, oqsillar sintezi tufayli amalga oshgan. Meni demak, mana shu ko'rinishim, ya'ni sizlar meni qanaqa ko'rayotgan bo'lsak, mana shu barcha belgilar nima hisobiga paydo bo'lgan desak, nima? Oqsil hisobiga paydo bo'lgan. Xo'p, oqsil hisobiga paydo bo'lgan. Oqsillar qurilish materiali edi, meni qurib chiqib berdi ular oqsillar. Xo'p, ular u oqsillar qayerdan paydo bo'ldi desak, u oqsillar ribosomada paydo bo'lgan. Xo'p, ribosoma nimadan oqsil hosil qildi desak, ribosoma iRNKdan kelgan ma'lumot asosida oqsil hosil qilgan. iRNK qayerdan keldi desak, nimada? DNKdan u ma'lumot olgan. DNK qayerdan keldi desak, bizga nima? Otamiz bilan onamizdan o'tgan bo'ladi DNK. E'tibor beraylik mana. Otamizdagi belgilar bilan onamizdagi belgilar umumiylashib, bizdagi umumiy barcha DNKlarni hosil qiladi. Ulardan iRNK sintezlanadi. iRNK ribosoma bilan hamkorlikda oqsil sintezlaydi. Oqsillar jamlanib bizning tanamizda yig'ilib nima? Bizni hosil qilib beradi. Ya'ni meni yoki sizlarni. Demak, tanamizdagi barcha belgilar nimaga bog'liq ekan? Oqsilga bog'liq ekan. Mana shu DNKdagi mana shu oqsillarni nukleotidlar orqali kodlanish jarayoni nima? Genetik kod deyiladi. Xo'p, yanada osonlashtiradigan bo'lsak, demak bizdagi aytaylik bizni qanaqa shakl shamoilda qurilishimizni ifodalab beruvchi qo'llanma DNK hisoblanadi, ya'ni genetik kod hisoblanadi. Demak, genetik kodda, demak DNKda mana buni o'rnida uratsilni o'rnida timin bo'ladi va adenin, guanin, sitozin bo'ladi. Endi iRNKda timin bo'lmaydi, bilamiz. RNKlarda o'rnida nima bor? Uratsil bor. Uratsil, adenin, guanin, sitozin. Jami ikkala variantda ham, ya'ni DNKda ham, RNKda ham 4 xil nukleotid mavjud ekan. Shu 4 xil nukleotiddan biz aytaylik, oqsillar nimalardan iborat edi degan savol paydo bo'lsak, oqsil hosil qilishimiz uchun, oqsillarni jamlanishi bizga nima kerak? Aminokislotalar kerak. Aminokislotalar. Xo'p, aminokislotalarni qayerdan hosil qilib olamiz desak, demak, aminokislotalar bizning tanamizda o'zi paydo bo'lishi ham mumkin, yoki uni ovqat sifatida, masalan, go'sht mahsulotlari, sut mahsulotlaridan olishimiz ham mumkin. Demak, bular aminokislotalar. Aminokislotalarda qanaqadir mosligini ta'minlash uchun yoki sintezlash uchun nima mavjud bo'lsa, bu DNKdagi kodlar. Xo'p, DNKmizda aminokislotalarda kodlari qanaqa tartibda bo'ladi desa, nima? Uchlik holatda bo'ladi. Uchlik nima degani? Demak, 3ta nukleotid, nukleotid, nukleotid. 3ta nukleotid ketma-ketligidan iborat bo'ladi. 3ta nukleotid demak nimani? Bitta aminokislotani ifodalab beradi. Bu aminokislotalardan jamlanmasi nima? Oqsilni ifodalab beradi. Xo'p, uchlikdan, ya'ni 3ta nukleotid ketma-ketligidan iborat ekan. Endi bizda necha turli bor? 1, 2, 3, 4. Kelinglar, demak, inson tanasidagi jamiki aminokislotalarni kodlarini chiqarib olamiz. Uning uchun 4 xil nukleotiddan foydalanib biz uchlik kombinatsiyalarda nechta hosil qilishimizni bilishimiz uchun 4 ni 3-darajaga ko'tarishimiz kerak bo'ladi. O'shanda nima?
Törünün kvadratı 16, 16'nın törü götürsək cəmi 64'dür. Demek insan tanası da 64 xil üçlüklər mövcud ekan. Yani bunlar da biz tripletler deyimiz. Hop, şu tripletler. Endi aminokislotalarning turları ne çıxılır desek, inson tanasida uchraydigan aminokislotalar turları 20 xil. Hop, 20 xil aminokislota 64 xil kod. Hop, endi mana bu 64 xil kodni ichidan bizga kerak bo'ladigan ayrim funksional kodlar bor. Misol birinchisi stop kodon. Stop kodon nima uchun kerak? Stop kodon jarayonni to'xtatish uchun. Aytaylik, mana ribosomada oksil sintezi ketyapti, bizga mingtalik aminokislotadan iborat bo'lgan oqsil kerak, 1001-si kerak emas. 1001-si hosil bo'lmasligi uchun 1001 o'rinda stop kodon turadi. Stop kodon degani o'sha o'qish jarayonida stop kodon kelib qolsa bo'ldi, demak oqsil sintezini tugatamiz degan. U kod, ya'ni signal. O stop kodonlar 3 xil, demak UGA, UAG, UAG va nima UAA. Mana shu 3 ta triplet bor mana. 3 ta triplet, bular nima? Stop kodonlar ekan. Demak, 64'dan ayirib tashlaymiz 3'ünü. Nechta qoldi? 61 ta qoldi. Hop, endi bittasi start kodon ularda A, U, G. Endi start kodonimiz normal holatda start kodonimiz ham aminokislota kodlaydi. Ya'ni bu AUG ko'proq metiyaninni ifodalab beradi bizga. Metiyanin. Hop, demak, bizda umumiy hisobda 61 xil kod bor, 61 xil aminokislotani kodlaydigan kod bor va mana shu 61 xil kod, 61 xil kod necha xil aminokislotani ifodalaydi? 20 xil. Demak, 20 xil aminokislotani kodlash uchun 61 xil kod ishlatilar ekan. Bu degani, demak, ayrim aminokislotalarga 2 ta yoki 3 ta kod mos keladi degani. Misol uchun fenilalaninniki bor. Misol uchun mana fenilalanin degan aminokislotamiz bor. Uni kodi bir nechta. Misol uchun UUU ham buni ifodalab beradi. UUA ham buni ifodalab beradi. Ikkalasi ham fenilalaninni kodlari hisoblanadi. Demak, 2 ta aminokislotamizning kodi 1 ta, 18 ta aminokislotamizning kodi 2 va undan ortiq, jami kodlar soni necha xil? 61 xil bo'ladi. Mana shu kodlardan qarab turib, nima qilamiz? Oqsillarni tartibli holatda aminokislotalarga joylashtirib, oqsilni hosil qilamiz. U oqsillar yig'ilib, bizni tanamizni hosil qiladi, misol uchun. Demak, genetik kod degani mana shu DNKdagi kodlar ketma-ketligi bo'lib, u kodlar iRNKga ko'chadi. iRNKdagi mana bu 61 xil kodga qarab turib, biz 20 xil aminokislotani tartib bilan joylashtirib chiqamiz. 20 xil aminokislotalar bir-biri bilan peptid bog' hosil qilsa, oqsil tayyor bo'ladi. Demak, nima keyingisi? Mitoxondriya. Xo'p, mitoxondriya nima uchun keltirilyapti? Sababi bizning tanamizda mitoxondriyada ham DNK mavjud bo'ladi. Chunki bu qayerdan kelib qoldi desak, mitoxondriyadagi DNKlar bu onamizdagi DNKlar hisoblanadi. Chunki mitoxondriyani biz faqat onadan olamiz. Xo'p, mitoxondriyadagi DNKlar ham oqsil sintezlash xususiyatiga ega. Ularda ham kodlar bor. Faqatgina bu kodlar mitoxondriyani oqsillari uchun xizmat qilib beradi. Qolgan hujayrani qolgan organellalari uchun emas. Afsuski, mitoxondriyadagi kodlarning barchasi butun boshli mitoxondriyani qayta qurib chiqish uchun yetarlicha oqsil kodlariga ega emas. O'shaning uchun mitoxondriyani qurilish jarayonida albatta mitoxondriyani kodlarining ulushi ham bor, lekin mitoxondriyani asosiy oqsillari, muhim oqsillari baribir yadroni ichida joylashgan genetik kodda jamlangan bo'ladi. Demak, genetik kod deganda oqsillar sintezlash uchun yoki muhim bir funksiya uchun, demak, tartibli holatda joylashtirilgan nukleotidlar ketma-ketligi hisoblanadi. Endi demak, ko'rdik, DNK, iRNK, ribosoma, oqsil biz. Hop, savol paydo bo'ladi. Mana shu ota-onadan o'tayotganda yoki ota-onadan bu tomonga o'tgandan keyin mana shu zanjirda bitta nukleotidni bunday o'zgartirib qo'ysak nima bo'ladi? Misol uchun mana genetik kodda yozilgan bo'lsa, aytaylik, mana bu insonda, ya'ni bizda shu insonda misol tariqasida keltiraman, 5 ta barmoq bo'lsin degan kod turibdi.
Misal uchun o'sha hisobga 5 ta barmoq hosil bo'ldi deylik. Endi o'sha kodni ozgina tashqi ta'sirlar, turli xil omillar hisobiga bu insonda 6 ta barmoq bo'lsin degan kodga almashtirib qo'ysak, barmog'imiz nechta bo'lib qolishi mumkin? 6 ta. Xuddi shunaqa tasavvur qilamiz misol uchun. Endi xuddi shu jarayonda biz nima deymiz? Mutatsiya deymiz. O'zgarish, ya'ni genetik kod asosiy materialdagi ma'lumot nima bo'lib qolishi? O'zgarib qolishi va bu tomondagi o'zgarish tufayli butun boshli tizimda nomutanosiblik kelib chiqadi. Chunki inson ham bitta tizim hisoblanadi. Endi mutatsiyani turlariga to'xtaladigan bo'lsak, birinchi turi nuqtali mutatsiyalar deyiladi. Nuqtali mutatsiyalar degani mana bu tripletlardagi qaysidir bitta nukleotidni almashtirib qo'yadigan bo'lsak, nuqtali mutatsiya. Demak, nuqtali degan nuqta degan eng kichik birlik bo'lsa, demak, DNKdagi nuqtali mutatsiya degani nukleotidlar almashinuvi degani. Nukleotidlarni nima qilishimiz kerak? Almashtirib qo'yamiz. Adenin, guanin, sitozin, timin. Mana shu to'rtdan bittasini o'rni nima bo'lib qolishi? Almashib qolishi. Misol uchun mana silent. Silent degani o'zi tinchlik degani, o'zbekchaga tarjima qiladigan bo'lsak, silent nuqtali mutatsiya turida demak, DNKdagi kod o'zgaradi, lekin aminokislota o'zgarmaydi. Bu qanaqasiga desak, sababiki hozir aytdik. Ayrim aminokislotalar bor, nechi xil? 18 xil aminokislotamiz bor edi. Uni kodi 2 tadan nima edi? Ko'p edi. Demak, 2 tadan ko'p. Mana misolchi mana bu fenilalanin ifodalayapti. Mutatsiya bo'lib ketdi-da, oxirgi uratsilda o'rniga adenin kelib qoldi. E'tibor beraylik. Lekin aminokislota o'zi lekin o'zgargani yo'q hali ham fenilalanin. Xuddi shunaqa 2 va undan ortiq kodga ega bo'lgan aminokislotalarda uchraydi va eng muhimi aminokislotani turi o'zgarmaydi. Misol mana sitozin, guanin, adenin bo'lgan. Bu nima? Argininni kodi. Arginin aminokislotasini kodi. Endi sitozin, guanin, sitozin bo'lib qolgan, ya'ni oxiridagi adenin sitozinga o'zgargan, lekin hali ham arginin sintezlangan. Arginin aminokislotasi oqsil zanjirga qo'shilyapti. Demak, oxirgi tripletning eng oxirgi nukleotidni almashiladigan bo'lsa, buni silent mutatsiyasi desak ham bo'laveradi. Eng oxirgisi. Keyingisi nima? Missing, ya'ni yo'qolish mutatsiyasi desak ham bo'laveradi. Yoki bunda albatta nima? Aminokislotani o'zgartiradigan darajada genetik kod o'zgarishi kerak. Misol uchun mana sitozin, guanin, adenin, argininni kodi edi. Sitozin, sitozin, adenin nima? Prolinni kodi bo'lib qoldi. Nimaga desa, chunki o'zgarish hozir ikkinchi darajada bo'lib qoldi. Ikkinchi o'rinda. Birinchi o'rinda bo'lganda asosan nima? Silent bo'lishi mumkin asosan. To'g'ri, ayrim kodlar bor, bitta o'zgarish bilan boshqa aminokislota sintezlanib ketishi mumkin mana silentda. Faqat u nima? Bir turdagi kodli bo'lishi kerak bo'ladi. Endi keyingisi missensda. Sitozin, guaninni o'rniga sitozin. Ikkinchi darajaga, ikkinchi o'rindagi aminokislota nukleotid almashinuvi hisobiga butun boshli aminokislota o'zgarib ketib qolyapti. Endi bu ikkala bu turlardagi o'zgarishlar, ya'ni missens mutatsiyasiga qanday kasalliklarda misol keltirsak bo'ladi. Birinchisi mana uroqsiman anemiya degan kasalligimiz bor, bu haqida gaplashganmiz. Guanin, adenin, guanin mana glutamatni kodlaydi. Guanin, timin, guanin bo'lsa, endi buni uratsil bunga bu tomonga bu demak DNKdagi kod deb olaylik, chunki timin faqat nimada DNKda bor. DNKdagi kod agar guanin, timin, guanin bo'ladigan bo'lsa, nima? Valinga almashib qolyapti. Ikkinchisidagi o'zgarish hisobiga aminokislotalar ketma-ketligida o'zgarish bo'ldi. Endi bizda glutamatda qo'shimcha karboksil guruhi borligi uchun bu minus zaryadlangan. Endi valin bo'lsa zaryadsiz holatda. Demak, bunda uroqsima anemiya kelib chiqadi, chunki mana bu oqsillarni shakl shamoliga kirish jarayoni buziladi. Shu vaqtda, demak, glutamat beta globin zanjirida, beta globin zanjirida 6-chi pozitsiyada turadi. Shuni o'rniga glutamat o'rniga valin kelib qoladigan bo'lsa, gemoglobinni tuzilishi ham strukturasi ham o'zgarib, uroqsima anemiya kelib chiqadi. Va bu gemoglobin turini biz gemoglobin S turi deb ataymiz. Keyingisi gemoglobin C turi bor. Bunda glutamatni o'rniga nima? Lizin kelib qoladi. Glutamat o'rniga lizin kelib qoladi. To'g'ri, bunda uroqsima anemiya chalik shakl shamoyil o'zgarishi kuzatilmasligi mumkin, lekin yengil darajada albatta anemiya bemorda rivojlanadi. Keyingisi nima? Nonsense. Nonsense bo'lish uchun, demak, sitozin, guanin, adenin, arginin deb ifodalayapti. Lekin birinchi darajadagi aminokislota almashib qolganligi uchun nima? UGA'ni hozir aytdik, qanaqa kod dedik UGA'ni mana. UGA'imiz stop kodonidir.
Mutatsiya tufayli arginin o'rniga stukadon kelib qolganligi uchun oksil sintezi oxirigacha kechmaydi. Misol uchun mana oksilda 1000 ta aminokislota bo'lsin. 1000 ta 1000 ta aminokislota bo'lish kerak edi. 1000 ta aminokislotani hosil qilish uchun 3000 ta kod kerak yoki o'sha stukadonni joylashtiradigan bo'lsak 3000 bitta kod kerak edi. Endi 1000 ta aminokislotani 5-inchisi 500-inchisi aytaylik nima edi? Arginin. Mana arginin. Endi 500-inchisi arginin bu arginin bo'lish kerak edi, lekin mutatsiya tufayli 500-inchisi nima bo'lib qoldi? UGA bo'lib qoldi. Ya'ni stop kodon bo'lib qoldi. Endi oksil sintezi 1000 talik holatda emas, 500 talik holatda tugab qoladi, to'xtab qoladi. 500 ta aminokislotadan iborat bo'lgan kichkinaroq oksil funksiyasi yo'q oksil sintezlanishi mumkin bo'ladi. Demak, bu nonsense mutation deyiladi. Ya'ni jarayonni erta tugab qolishi, oksil sintezini oxirigacha bormasligiga olib keladi. Undan tashqari insertsiyalar bor. Ya'ni biz genetik kodni ichiga boshqa kodni joylashtirishimiz mumkin, boshqa triplitlarni. Yoki deletsiya bor, genetik kodni ichidan ayrim nukleotidlar ketmaganini qirqib olib tashlashimiz mumkin yoki qirqib olinib ketadigan jarayonlar bo'lishi mumkin. Va keyingisi oxirgisi frame shift bo'ladi. Frame shiftda insertsiya ham bo'lishi mumkin, deletsiya ham bo'lishi mumkin. Ikkalasi ham uchraydi. Faqatgina nima? Almashinayotgan asoslar, ya'ni nukleotidlar 3 tadan ko'p bo'lmagandagina nima? Frame shift mutatsiyasi yuzaga keladi. Bunda iRNKdagi yoki DNKdagi genetik kodlar ketma-ketligi o'zgarib ketib qoladi. Misol mana masalan guanin, sitozin, sitozin, guanin, adenin, adenin, timin, guanin, adenin, adenin, adenin deb ketyotdik. Endi aytaylik mana bu oradagi ikkita kod nima olinib ketdi. Yo'qolib qoldi ikkita kod. Endi kodimiz biroq boshqacha surilib qoladi. Guanin, sitozin, sitozin, guanin, adenin, guanin, adenin, adenin, adenin. Kodimiz kaltaroq bo'lib qoldi. Demak, oqsilimiz kodi, oqsillardagi aminokislotalar ketma-ketligi ham mana shu joygacha to'g'ri ketma-ketlikda turadi. Bundan buyog'ida endi ketma-ketlik nima bo'ldi? O'zgarib ketdi. Chunki oradagi nukleotid yo'q. Undan keyingi aminokislotalarni nomlari ham nima o'zgarib ketib qoladi. Oksil sintezlanayotgan oksil yarmigacha to'g'ri chiqadi, yarmidan u yog'ida noto'g'ri aminokislotalar joylashib qoladi. Bu nima? Frame shift mutatsiyasi holati edi. Demak, bu oksil sintezidagi mutatsiya turlari.